Amerikani 80 ga yaqin davlat va hududlarda 750 taga yaqin harbiy bazasi bor ekan. Bulardan 120 tasi Yaponiyada, 119 tasi Germaniyada, 73 tasi Janubiy Koreyada, 44 tasi Italiyada, 25 tasi Angliyada, 60 taga yaqini esa Yaqin Sharq jo'rafiyasida joylashgan ekan va 100 taga yaqini Osiyo va Tinch okeanlarida. 170 ming yoki bo'lmasam 220 mingga yaqin askar bu harbiy bazalarda faoliyat yuritayotgani taxmin qilinar ekan. Bu harbiy bazalarda ba'zilari harbiy baza, ba'zilari esa logistik markaz. Nimaga desangiz, uchoqlarga yog'li qo'yish, kerak bo'lganda askarlarni dam oldirib olish markazlari. Bu harbiy bazalarning maqsadi ittifoqdosh davlatlarda qo'llab-quvvatlash, qarshi bo'lganlarni esa tiyib turish. Mana nimaga diplomatiyada yumshoq siyosat kerak. Hissiyot kerak emas. Ko'pchilik aytadi, nimaga arablar hech narsa qilmayapti? Chunki dunyo qulflanib qolgan, mahkum bo'lib. Geografiya mahkumlarini o'qidingizmi? Bir marotaba o'qing. Dunyoga real ko'z bilan qarash kerak. Pir nashrga murojaat qilsangiz, O'zbekiston bo'ylab yetkazib berishadi. Siz uchun maxsus Pir nashrdan geografiya mahkumlari. Real ko'z bilan qarash kerak. Salomat bo'ling. Siz uchun maxsus Turkiston News. Yana ham ko'proq ma'lumotlar uchun obuna bo'lishni unutmang. Telegram va Instagram kanallarimizga. Har doim shunaqangi vaysat turamiz.